Hammaga salom, sizlar bilan Naimitus kanali. Bu galgi dasturimizda Marvel va DC kino olamidagi eng kuchli top 10 ta qahramonlar kimlar ekanligini bilib olasiz. Videoni boshlashdan oldin esa kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Biz esa videoni boshladik do'stlar. 10-o'rin Vision. Vision Marvel kino olamiga qasoskorlar Ultron davri filmida kirib kelgan. Uni aql toshi yordamida Ultron yaratgan. To'g'ri, Vision biroz kuchsizdek tuyuldi. U bor kuchini ko'rsata olmadi. Lekin Vision siz o'ylagandan kuchliroq. U 10-o'ringa munosib. Har holda unda aql toshi bor. Har xil qobiliyatlarga ega va juda aqlli. Tokuzuncu oran Flash. Flash hali yosh va biroz qo'rqoq bo'lishiga qaramay, unda juda katta tezlik bor. U yorug'lik tezligida harakatlanadi. Zack Snyderning adoratligasi filmida barchani aynan Flash qutqarib qoldi. U yorug'lik tezligida harakatlanganda vaqtni orqaga qaytara oladi. Flash tezlashgan paytida zarba bersa, u zarba Hulkningidan da kuchliroq tekadi. Sakkizinchi o'rin Diana. Diana Amazonlik ma'bud, unda katta tezlik, super kuch, qilich, qalqon va rostlik qamchisi bor. Rostlik qamchisi yordamida u xuddi o'rgimchak odam kabi binolar aro ucha oladi. Diana Adolat Ligasining eng kuchli ikkinchi qahramoni. U komikslarda Hulkni yengi olgan, katta qiyinchilik bilan bo'lsa-da Supermanni ham yengi olgan. Lekin kino olamida Diana Supermanni yengi olmagan bo'lardi. 7-o'rin Temur odam. Tony Stark o'z kashfiyotlari va aqli bilan barchani lol qoldirgan. Qasoskorlarning 4 ta filmida ham qahramonlik ko'rsata olgan. Qasoskorlar final filmida esa o'z jonini qurbon qilib, barchani qutqarib qoldi. Tonyning ustunligi kuchli aqli va boyligida. Yasagan barcha temir kostyumlarga gap bo'lishi mumkin emas. Ayniqsa Mark 85 kostyumi shunchaki ajoyib edi. 85 xil funksiyaga ega, juda chidamli, hatto Mjolnirni kuchli zarbasidan keyin ham kostyumga hech narsa qilmadi. Temir odam 7-o'ringa munosib. Qasoskorlar cheksizlik jangi filmida 4 cheksizlik toshlari bor Thanos bilan tengma-teng jang qila oldi. 6-o'rin Shazam. Billy Batson hali yosh, lekin u juda kuchli qahramon. Hatto uni kuchi Supermanni kuchi bilan bir xil. Faqat Shazam hali yosh va tajribasiz. Faqat bitta jangda qatnashgan. Uni qobiliyatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Shazamni barcha qobiliyatlari: uchish, chaqmoq, teleport, kuch, super tezlik va kuchli tana. Uni hozircha shu qobiliyatlarini bilamiz. Shazamga 6 ma'budning kuchi berilgan. Balki bular Shazamning barcha qobiliyatlaridir. Nima bo'lganda ham Shazam 6-o'ringa munosib. O'z filmida Doktor Sivanani yengib olgan. 5-o'rin Superman. Superman Adolat Ligasining eng kuchli qahramoni, qobiliyatlari shunchaki ajoyib. Unda uchish, super tezlik, lazer, kuch, uzoqni ko'ra oladi, uzoqni eshita oladi va kuchli tana qobiliyatlari mavjud. Superman dala borusini 10 songida yengib olgan. U kuchli zarbalari va lazer bilan Thanosni yengishga qodir. Supermanni Batman, Flash, Diana, Aquaman va Kiborg bir bo'lib yengib olishmagan. Superman bitta qarsak chalib sayyorani yo'q qilib yuborishga qodir. U bugungi ro'yxatimizda 5-o'rindan joy olishga loyiq. 4-o'rin Thor. Thor Asgardning eng kuchli ma'budlaridan biri. Marveldagi eng ko'p muxlisga ega bo'lgan qahramon aynan u. Thorning qurollari bu Mjolnir va Stormbreaker. Mjolnir yordamida juda kuchli zarbalar berishga qodir. Stormbreaker yordamida esa har qanday yovuzni jarohatlay oladi, balki o'ldira olishi ham mumkin. Thorning qobiliyatlari: chaqmoq, kuchli tana, super kuch, jang qilishni mukammal biladi va o'ta kuchli zarbalar berishga qodir. Bular Thorning barcha qobiliyatlari edi. Thor bugungi ro'yxatimizda 4-o'rindan joy oldi.
Üçüncü oran Doctor Strange. Stephen Strange oliy derecedeki afsungar. U o'z filmda Dormammuni yenge olgan. Har xil afsunlarni biladi. Yopinchiqqa yordamda ucha oladi. Kasoskorlar cheksizlik jangi filmida Tansa 4 cheksizlik toshlari bo'lsa ham, u bilan vaqt toshini ishlatmasdan teng-teng jang qila oldi. Komikslarda esa u Galactusni bir muddat ushlab tura olgan, yana u kelajakni ko'ra oladi. Strange uchun joringa munosib. İkinci oran Kora Adam. Kora Adam'ın rafikasını öldürüşadı. Ondan sonra Adam g'azablanadi. Keyinchalik esa Kora Adam kuchiga ega bo'ladi. Rafikasini o'limidan g'azablangan Kora Adam oldidan chiqqan barchani shafqatsizlarcha o'ldiradi. Shu bilan u o'ta jahldor va shafqatsiz bo'lib qoladi. Bu Kora Adam filmda nimalar bo'lishi edi? Shunchaki ozgina parchani aytib o'tdim. Lekin Kora Adam yovuz personaj bo'lmaydi. Endi esa uni kuchiga kelsak. Multfilmlarda Shazam va Superman bir bo'lib Kora Adamni yenga olishmagan. Uni qobiliyatlari Shazamniki bilan deyarli bir xil. Men Kora Adamni ikkinchi o'ringa munosib deb bildim. Birinchi o'rin Wanda. Wanda nafaqat eng kuchli asoskor, balki Marvel va DC kino olamining eng kuchli qahramonidir. Unda telekinoz qobiliyati bor. Bu qobiliyati bilan u ucha oladi. Xullas Wanda haqida ko'p gapirishni hojat yo'q. U birinchi o'ringa shubhasiz munosib. Mana do'stlar, bugungi video ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar ro'yxat sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Asosiysi esa kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.